Assalomu alaykum do'stlar. Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan birgalikda Reykjavikda bo'lib o'tgan Fisher shaxmati bo'yicha jahon chempionatini ko'rib o'tamiz. Unda 8 ta ishtirokchi qatnashdi va ulardan 4 tasi yarim final bahslariga chiqishga muvaffaq bo'lishdi. Birinchi juftlik Yanni Pomishi hamda Magnus Carlsen va bizning hamyurtimiz qatnashgan Hikaru Nakamura hamda Nodirbek Alsatorov. Nodirbek Alsatorov ham yarim final bahslariga chiqishga muvaffaq bo'ldi va Hikaru Nakamura bilan to'qnash kelishdi. Nakamura bilan bo'lib o'tadigan partiyani keyingi videoda qilib o'taman. Bugun esa siz bilan Carlsen hamda Nipomishi o'rtasidagi partiyani ko'rib o'tamiz. Parsalarni ko'rishni boshlashdan oldin esa sizlarga o'zimning shaxmat onlayn kursimni Shaxmat olami o'rgatadi deb nomlangan kursimni taklif qilaman. Ushbu kurs yordamida siz shaxmatda ancha oldinga qadam qo'yishingiz mumkin. Agar shaxmat qiziqsangiz, 3-chi va 2-chi darajadagi shaxmatchiga ham aylanishingiz mumkin bo'ladi. Agar siz uyingizdan chiqmagan holda, ya'ni bir qulay sharoitda o'rganishni xohlasangiz, ushbu kurs siz uchun ayni muddao hisoblanadi. Ushbu kursni sotib olish uchun shunchaki videoni tagidagi opisaniyaga kirib Telegram orqali menga bog'lanishingiz kerak bo'ladi. Demak, birinchi partiyani boshlaymiz va ekranda siz Fisher shaxmatini ko'rib turibsiz. Figurlar mana shunday tarzda joylashtirilgan. Fisher shaxmatini tushunmaydigan, bilmaydigan odamlar uchun tushuntirib o'taman. Figurlar mana shunday har xil holatda joylashtirilgan bo'ladi. Ya'ni nimaga bunaqa qilingan? Sababi debyutni teoriyasidan qochish maqsadida mana shunday tarzda joylashtirilgan bo'ladi. Fisher shaxmat ham aynan mana shu maqsadda o'ylab topilgan. Umumiy hisobda ushbu har xil joylashtirilgan pozitsiyalar 960 ta umumiy hisobda va hamma partiyada har xil pozitsiya beriladi. Tushunarli bo'ldi bo'lmaydi. Demak, partiyani boshlaymiz. Ya'ni Pomishi oq figur bilan harakat qildi birinchi o'yinda, Carlsen esa qora figur bilan. Birinchi urushni F4 urushidan boshlab bermoqda. Ruh yordamida ko'rib turibmiz. Qarama qarshi tarafdan ham xuddi shunaqa yurish F5, G4, J6, at B3 va FJ yurishi bo'ldi. Ferzbiot J4 ot A ot biroz flankni tarafni aniqlash qiyin bo'lyapti, chunki standartni holatiga o'rganib qolgan odam. Mana bu joyda C5 kirmoqda zotini Nipomishi va Pelasiga hujum qilgan holda himoya ot B3 va ot C4ga kirmoqda. O'z navbatida qarama qarshi hujum B Pelasiga himoya A5 ot D4 ga tegin. Almashtirmoqda shu vaziyatda Carlsen o'z filini otga va B6 yurishini qilmoqda. Otga hujum, otni orqaga olib qochmoqda Nipomishi. G5 yurishi. Sekin asrik bilan qarama qarshi hujumga qarab o'tish niyati bor. B3 yurishi qolsa otga hujum, otni olib qochmoqda A3ga. Ruxga hujum, ruxni olib qochdi C1 ga tegin. Va mana bu joyda fil F7 yurishi bo'lmoqda. Bir qarashda oddiy yurish, lekin o'zida juda ham kuchli narsani saqlab qoladi. Misol uchun o'sha vaziyatda H4 yurishi bo'ladigan bo'lsa, holda bu hal qiluvchi xatolik bo'ladi. Chunki fil uradi B3 ga tegadi va javobini olishdan keyin esa mot qabul qilib olish mumkin. Ferz B4 B3 ruh bilan himoya qilinsa, u holda ruhni olish mumkin va nabot. Agarda boshqa variantlar ham yo'q, shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak o'sha vaziyatda. Partiyada esa Nipomishi albatta bu narsalarni ko'rdi va o'z filini F2 ga o'qdi. Lekin bu ham noto'g'ri yurish hisoblanadi. Chunki shohga hozir D1 katagida joy beryapti, lekin o'z navbatida E pedasini oldinga surish yaxshiroq edi. Fil ham ko'rmoqdamizki, ruxni yo'lini to'smoqda. Carlsen bu narsani ko'rdi va baribir urmoqda fil bilan B3da. Abo yurishi va mana bu vaziyatda ruh piyot F4 yurishi. Mana shu narsani zivok qildi Nipomishi. Muammo nimada? Misol uchun ferzni olib qochsa bo'ladi-ku. Ferzni olib qochgandan keyin partiyada shunday bo'ldi. Ot bilan urush muammo shundaki, urush mumkin emas. Chunki ferz bu yotib uch yurishi bo'ladi va ruh bilan to'sadigan bo'lsa, shunchaki mot yuqoridagi shohni olib qochadigan bo'lsa, yerdagi u holda ot C2 shoh va mana buni tarzda mot qo'yish mumkin bo'ladi. Ikkinchi variant ham bor, undan ham chiroyliroq. Ham bo'lsa shoh bergandan keyin
shohni agar mana bu D1 kategoriyaga olib qochadigan bo'lsa, ruxni bermaslik maqsadida. U holda mana bu ot yuvish yurishi bo'ladi, yilka bo'ladi, yashirin shoh o'z navbatida ferzni olishi ham shart emas. Shoh G1 yurishidan keyin ferzni qurbon qilishadi D1 kategoriyada va javob olgandan keyin esa ot C2 mana bunday chiroyli sportiy mod deyiladi shu narsa. E'tibor bering. Ot bitta otning o'zida mod qo'yish mumkin. Shuning uchun partiyada Filip yurishidan keyin olmoqda va Rux Biotefta yurishidan keyin Ferz H5 yurishi bo'ldi. Baribir Karlsson o'z ferzi bilan kelmoqda bu jikatayga, shoh G1 ga, ot C2 shoh va olmoqda Nepomniachtchi yurish bu narsada va pozitsiyaga e'tibor beramiz. Hozir qo'llarda fil bilan otga Rux hamda 3 piyoda umuman material yetarli tarzda oshig'i bilan qolildi va pozitsiya albatta Karlssonda yutuqli holatda. Partiya keyinchalik E3 yurish bilan davom etdi. Ruxni olib qochmoqda va ot E5 blokirovka. Blokirovkaga e'tibor bering, ya'ni shoh shunchaki bitta katak bu yoqqa o'tadi, ruh esa o'z navbatida bu yoqqa o'tadi, yoniga o'tadi. Blokirovka mashina tapibdi. Keyinchalik partiyada G2 yurishi bo'ldi va vaziyatda H5 yurishni qilmoqda. Chunki hozir bitta yurishning o'zida mana bu mod xavfi bor, o'z navbatida ruhni olib qochish imkoniyatiga ega emas. Shuning uchun H5 yurishni qilmoqda Karlsson. Lekin aniqroq yurish ushbu vaziyatda otni C4 yurish kerak edi. Ya'ni sizda ustunlik bormi, material bo'yicha ustunlik bormi, figurlarni ko'proq qarashtirish kerak va piyodalarni oldinga surish eng yaxshi va eng sodda strategiya hisoblanadi. Otni ashtirgandan keyin A hamda B piyodasini oldinga surishi mumkin, o'z navbatida ruxni orqadan joylashtirgan holda xuddi yordam berish mashinasi kabi oldinga surishi mumkin. Lekin partiyada H5 yurishi bo'ldi va ferzni orqaga olib qochmoqda Nepomniachtchi yarashtirish maqsadida, lekin Karlsson qarshi. Ferz C1 yurishi, rux F8 ga kelmoqda, fil G2, ator piyodalar oldinga qarab ketishni boshladi, shoh E2, ferz B3, shoh ot D3 ga, ferz B5. Otni siyosatga qilmoqda hozir o'z navbatida Karlsson va ferz C3 yurishi, H4, Rux F1 ga, bir yurishda mod xavfi bor albatta, buni yuqori o'rinda bunaqangi modlar zevk qilinmaydi. C6, shoh E1 ga va vaziyatda zarba bermoqda Karlsson F2 ketagida. Biroz shoshilinchroq zarba, chunki eng yaxshi birinchi navbatda vaziyatda H3 yurishni qilish kerak edi. Muammo nimada? Nimaga piyodani qurbon qilish kerak? Gap shundaki, fil bilan oladigan bo'lsa H3 ketagida. U holda ot E4 yurishi bo'ladi va pozitsiya shundoq ham ko'rinib turibdiki, mag'lubiyatga uchrash kerak. Tez orada o'yin o'zining havasiga yetadi. Agarda filni H1 ga olib qochadigan bo'lsa, u holda urush kerak bo'ladi partiyada bo'lgan kabi va javobini olishdan keyin esa ferz F5 yurishi va pozitsiya juda ham og'ir ahvolda. Ot keyinchalik oqlar qoralar qaytarib olishadi va material bo'yicha ancha ustunlikka erishadi. Xullas, pozitsiya yutqizilgan holatda bo'ladi oqlarda. Lekin partiyada rux F2 yurishi bo'lmoqda va olmoqda oti bilan Nepomniachtchi va ferz F5 yurishi. Bir qarashda hammasi xuddi shunaqa, lekin mana vaziyatda otni H3 kurgandan keyin ma'lum bo'lmoqdaki, otni saqlab qolishadi oqlar va o'z navbatida F1 katagini fil ushlab turibdi. Partiyada shoh D8 yurishini qildi Karlsson. Mana bu fil bilan C6 katagidagi zarbadan qo'rqqan bo'lishi mumkin. Lekin hammasi joyida edi. Biroz aniqroq o'ynash kerak edi va hammasi normal bo'lar edi. Lekin Karlsson inson va bunaqangi zarbalardan qo'rqishi tabiiy, albatta kompyuter emas. Ferz B4 yurishi bo'ldi, ferz G2 va keyinchalik o'yin davom etmoqda. Shoh bermoqda piyodani olgan holda. Shoh E8, fil F1 ga va rux F1 katagiga shoh bermoqda. Juda ham yaxshi holat, chunki olgandan keyin otni qaytarib yutib olmoqda Karlsson. Ya'ni sifatni qurbon qilmoqda, lekin pozitsiya to'laqonli qorlarning ustunligida. Shoh G1 ga, fil G4, shoh H1, ot E4, shoh bermoqda B8 katagida, shoh F7 ga, rux F1 katagida shoh, ot bilan yopilmoqda Karlsson va partiya sekin-asta bilan mana shunda davom etdi. Piyoda oldinga qarab yurdi. Ferz F5, ferz H5 va rux F1 katagiga qarab kelmoqda. D5 va mana vaziyatda Nepomniachtchi biroz noaniqlik yo'l qo'ymoqda, o'z piyodasini D3 ko'rmoqda. Yaxshisi mana vaziyatda E1 yurish kerak edi o'z ruxini. Ferzni mana bu katakni berish kerak emas, ya'ni E2 katagini, chunki piyodalar bir-biriga sipochka kabi bog'langan, yaxshi holatda edi.
Barsada esa D uchirish bo'ldi va Karlsson darhol pedalning orqasiga o'tmoqda. Ferzi E2, Ferz H5, H7 kadayga shohni olib qochmoqda. Yana shoh va piyodani oxirida yutib olmoqda mana bu H piyodasini. Bozamatida A piyodasi endi oldinga qarab bitta kadak qoldi qorlarda ferzga chiqish uchun. Ferz E2 yurishi piyodani olmoqda D3'da. Rux A1 kadayga qarab keldi, shoh bermoqda. Piyodani ferzni qurib olgan holda javobini olish albatta ferz yana doskada paydo bo'ladi. Shuning uchun shohdan yo bekilmoqda G1 kadagida. Va vaziyatda ferz B2. Karlsson partiyaning oxiriga kelib vaziyatni tenglashtirib qo'ymoqda. Biroz noaniq yurishlar bilan shu vaziyatda ferzni E4 yurish kerak edi va mana bu ikkita piyodani yutib olish kerak edi. O'zining bitta piyodasi evaziga xullas mana bu uchta markaziy piyodalar xorlarga g'alabani ta'minlashi mumkin. Lekin pozitsiya teng holatda umuman insonga baribir pozitsiyani o'ynash og'ir hisoblanadi. Shuning uchun partiyada B2 yurishi bo'ldi va ferz narsa taklif qildi. Nepomnishchi Karlsson qabul qildi. Ot E4, rux A1ga, ot C3ga. Mana vaziyatda hozir otga hujum qilishdan iloji yo'q, chunki har doim mana bu piyoda oldinga ferzga aylanishga xavfi bor. Shuning uchun shohni tortmoqda sekin-asta bilan himoyaga. Piyodalar sekin-asta bilan oldinga qarab keldi. Karlsson ham o'zining shohni oldinga tortishga boshladi. Piyodalar doskani tark etmoqda 1-1. Mana vaziyatda Nepomnishchi noaniqlik ko'rsatmoqda, mag'lubiyatga uchraydigan yurishni qilmoqda. O'z ruhini jibir yurgan holda bu vaziyatda tenglashtiradigan holat shohni B2 yurish, lekin insonga topish biroz qiyinroq bu narsani tushunsa bo'ladi. Partiyada keyinchalik F4 yurishni qilmoqda Karlsson shohi bilan. Bu ham endi pozitsiyani tenglashtirmoqda, ya'ni bitta oldin oqlarga mag'lubiyatga uchragan yurishni qildi, qorlar esa hisobni tenglashtiradigan o'yinni tenglashtiradigan holatni qildi. Shu vaziyatda g'alabaga olib boradigan yagona yurish G4 yurishi edi. Partiyada keyinchalik H3 yurishi, shoh ot E4ga va mana bu so'nggi hal qiluvchi xato rux G4 kadagida. Umuman tushunarsiz qiyin, tushunarsiz yurish. Nima uchun bunaqa yurishni qildi Nepomnishchi? Umuman hech narsa bermaydi bu narsa. Eng yaxshisi shohni D3ga yurish kerak edi va E piyodasini yutib olishga harakat qilish kerak edi. Rux esa o'z navbatida G1 kadagida A piyodasini qo'riqlab turar edi. Partiyada keyinchalik Karlsson bu narsani уже qo'ldan chiqarmadi va D piyodasi oldinga qarab ketdi va baribir ferzga chiqdi. Hozir muammo shundaki, ferzni urish mumkin emas. Uradigan bo'lsa, unda shunchaki bu vilka bo'ladi ot bilan va ruxni olgandan keyin G piyodasi oldinga qarab o'tib ketadi. H piyodasi esa o'z navbatidan qorlar yutib olgan holda piyodasini oldinga surishi mumkin. Mana shuning tarzda hisob ochildi ushbu partiyada. Hozircha hisob 1-0. Va keyingi partiyani ko'rishga o'tamiz. Ikkinchi partiyada Karlsson oq figura bilan harakat qildi, Nepomnishchi esa qora figuralar va birinchi yurishni F4 bilan boshlab bermoqda Karlsson, xuddi birinchi partiyaga o'xshab, qarama qarshi javob F5. Va mana vaziyatda Karlsson biroz strukturani o'zgartirdi. Birinchi partiyada esingizda bo'lsa, Nepomnishchi otini C5 yurgan edi, Karlsson esa A5 yurmoqda. Otga biroz noodatiy bo'lgan holat, ya'ni doskani chekasi otib turish yaxshi emas, hammamiz bilamiz. Lekin Karlssonda aniq bir ideya bilan, ya'ni ot mana bu B piyodasiga hujum qilmoqda. C6 yurishi bo'ldi va sekin-asta bilan o'yin rivojlanishni boshladi. Ferzi flankni yopmoqda Magnus Karlsson va bunday tarzda piyodasini oldinga surgan holatda va e'tibor bering, otning turgan holatini polnosti mana bu shohning qanotini ushlab turibdi, ya'ni bitta otning o'zi mana bu tarzda figuralarni o'yinga rivojlantirishga xalaqit bermoqda. Partiyada keyinchalik ferz F7'da D4 yurishi, rokirovka, qisqa rokirovka qilmoqda Nepomnishchi. Mana bunday tarzda e'tibor bering shohning qatdan qatga kirgani, ya'ni D katagidan J katagiga qarab kelmoqda. Mana shu tarzda qisqa rokirovka bo'ladi. Ot E3 yurishi, ot A8, ferz E3 katagiga qarab kelmoqda. Ot C7, fil F2, ferz E8. Mana joyda ferz F3 yurishi bo'ldi. Ferz D8, B4, piyodalar oldinga qarab surishni boshladi. Markazni egallashga harakat qilmoqda Karlsson. Markazga zarba E5, oldik va javobini olishdan keyin esa ferz bilan qaytarib olmoqda orqaga piyodasini. Nepomnishchi ferz G5, H4 yurishi va piyoda oldinga H5ga qarab ketmoqda. Shu vaziyatda H5 yurishidan oldin filni C5 ko'rgan holda sifatni yutib olish mumkin-da, lekin Karlssonning maqsadi shoh, faqat shohni mod qilish maqsadi. Shuning uchun oldinga piyodani surdi va endi ot E6 yurishidan keyin ko'rmoqdamizki, C5 piyodasi endi filga dastur qilmas.
Ajra yürüyüşü böldü ve Ajra yürüyüşüden ki uzun rekrofka kılmaqdık. Mana vaziyatda rekrofkani e'tibor bering. Shunchaki almashtirish shoqlarining joyi. Oddiy olti yurishi. First ruh J1 katagiga, J piyodasiga hujum, himoya o'shaning uchun first H3 yurishi. Shu vaziyatda oqlarda uje ustunlik yaxshigina. Mana vaziyatda Nepomushi yana bir xatolik qilgandan keyin yana ham oshdi, otni D7 yurmoqda. Va fil bilan zarba bermoqda qalsin. Juda ham kuchli yurish. Javobini olishdan keyin esa mana bunday vilka bor. Ruhga hamda Ferzga. O'shaning uchun Ferzni J7-ga tek olib qochmoqda. Nepomnishi va vaziyatda Carlson biroz shoshildi yoki bo'lmasam chirishchur chuqur o'ylab yubordi. Shu mana vaziyatda albatta ruhni H1 yurish kerak edi. Bu eng kuchli yurish hisoblanadi. Va misol uchun ruhni olib qochadigan bo'lsa B7-ga teng saqlab qolish. Unda baribir otni E7 yuradi shoh bergan holda. Ferz bilan oladigan bo'lsa H8 dagi fil yiqiladi. Va mana bunday tarzda shu vaziyatda mot bo'lmaydi, lekin kamida ancha materialni yutib olish mumkin bo'ladi. Agarda otni bir ot bilan shoh bergandan keyin shohni olib qochadigan bo'lsa, misol uchun F7 ketagi holda ot uradi F5, javobini olishdan keyin esa ferz biyot F5 yurishi, shohni E7 ga olib qochgandan keyin esa shoh va mana bunday tarzda sekin astalik bilan faqat oqlarning ustunligi juda ham yuqori, figurlar juda ham faol harakatda. Umuman olganda pozitsiya to'laqonli. Bridge va material teng, lekin oqlarning ustunligi juda ham yuqori va g'alaba qilishi aniq. Lekin partiyada Carlson ushbu urushlarni qilmadi, balkin Ferzni F3 ko'rgan holda butun ustunligini qo'ldan chiqarib yubordi. D5 kadaga qarab kelmoqchi, xullas ichkariroq ke maqsad qilgan bo'lishi mumkin, lekin Nepomnishi ruxsa 8 yagona yurishdan topdi. Tengligini ushlab turadigan Ferz D5 va mana o'zida Nepomnishni o'za sifatini qaytarib bermoqda. Ya'ni bermoqda sifatini. Carlson olmagan narsani majburan va javobini olishdan keyin esa otni C5ga yurmoqda. Va figurlar yana bitta figura yengil figura olishiga to'g'ri keladi, chunki Ferzga hujum hozir. Shuning uchun Ferzni olib qochish kerak. D6 katagiga va javobini olishdan keyin esa otlar doskani tark etdi. Filda 7 F7 D4 yurishi. Bu qarashda mana bu markaziy piyodalarni ko'rinishi juda ham qo'rqinchli o'xshaydi, oldinga ketadigan o'xshaydi, lekin ular yurishi mumkin emas, chunki agar misol uchun D5 yursa u holda mana bu piyoda yiqilishi mumkin. Agar bo'lmadi C piyodasini yursa bu holda mana bu D kataklari kuchsiz, D5 katagi kuchsiz holatga keladi va piyodalar xullas oldinga yuradigan piyodalar emas. Ferz E7 yurishi bo'ldi, mana bir qo'pol xatolik qo'ymoqda qolsin. Ferz H6 yurishidan keyin esa e'tibor bering, ruh D2 yurishi shunchaki mana bu taktikani ko'zdan qochirmoqda. Ushbu taktikalar boshlang'ich shaxmat maktablarida o'tiladi. Ya'ni oddiy ushbu darajadagi zivuq qilinadigan taktika emas. Filni olish mumkin emas, chunki ruh shunchaki olib qo'yiladi ferz tarafidan. Shuning uchun partiyada shoh D2 va keyinchalik partiya mana shunday tarzda davom etdi. Ushbu vaziyatda уже ustunlik Nepomnishi tarafga o'tib ketdi to'laqonli. Carlson qarshilik ko'rsatishga harakat qildi. Fillar ham doskani tark etdi kamiga. Vaziyatni ushlab turishga harakat qildi bor kuchi bilan, lekin ikkita fil baribir o'z kuchini ko'rsatdi. Kamiga mana bu F piyodasi qarab oldinga surildi. Raqibni piyodaga aylandi va vaziyatda Carlson rojba ilojini topdi. Mana bu ikkita filni o'z ruhiga alishtirishga, lekin qorlarda huzuri bor o'zini qo'lda. Ham bo'lsa F piyodasi. Mana vaziyatda shoh Ferz F3 shohni olib qochgandan keyin esa Ferz E3 oddiy elementarniy texnika Ferz mana shunday tarzda joylashtirgan holda alishtirish mumkin bo'ladi. Ferz va Endspiel holatida piyodalarning nechtaligi muhim emas, balkim qanchalik proxodnoy piyoda oldinga surilganligi va xavfliligiga ko'proq e'tibor beriladi. Va Carlson hozir boshqa iloji yo'q, Ferz E2 va oxirgi o'limdan oldingi shohni bermoqda. Mana vaziyatda shoh H6 yurishidan keyin Carlson o'z mag'lubiyatini tan oldi. Xullas, hisob tenglashdi va keyingi partiyaga o'tishimiz mumkin bo'ladi. Ikkita partiyadan keyin hisob tenglashdi va Carlson yana oq figura bilan harakat qilmoqda. Birinchi urushni e'tibor bering, birinchi bo'lib pozitsiyaga otlarni ikkita doskani chekkasida joylashganiga prikolni ko'rinish. Biz esa partiyaga qaytamiz. Ot J4 J3 yurishi bo'ldi partiyada va e'tibor berish kerakki, Nepomnishi oldingi partiyaga o'xshab qaytarish mumkin emas pozitsiyani, chunki shunchaki ot F5 yurishi bo'ladi va J
7 kadagida moddan qutulishdan hech qanaqasi iloji yo'q. Shunchaki ot bilan urada J7 va doskada mod keladi. Zo'r bo'lardi agar shunaqa mod bo'lganda, tarixda qolardi deb o'ylayman. Lekin Yaponmish albatta bunaqa shaxmatchilardan emas. Bunaqa narsani ko'radi darhol va kataklarni sraz kontrolga olmoqda piyodasi bilan. Bator va partiya sekin asrak bilan rivojlanishdan davom etdi. Raqiblar o'yinga boshlashdi. Mana vaziyatda e'tibor berish kerak. Yaponmish oti bilan 3 marotaba uje yurdi. Karlsonasi ungacha uje razvitiyasini rivojlanishni tugatib bo'ldi. Xo'p, Dator yurishi markaziga qarab zarba va EF yurishi bo'ldi. EF yurishidan keyin ot bot F4, F5 va fillar doskani tark etdi va material yana teng holatga kelmoqda. Mana vaziyatda e'tibor berish kerak. Uzun rokirovkadan keyin pozitsiya bir qarashda oqlarda ustunlik, ya'ni markazni egallashgan figuralar juda ham aktiv holatda. Bir qarashda agar ko'rinishdan juda ham pozitsiya juda ham kuchli o'xlaydi, lekin aslida pozitsiya yaxshi oqlarda, lekin u darajadagi kuchli pozitsiya emas. Shuning uchun Karlsson biroz xatolik uchun shu narsani his qilganligi uchun ustunligim juda ham yuqori deb xatolik yo'l qo'ygan bo'lishi mumkin keyingi yurishda. Karlsson shunchaki filini C2 yurdi. Bir qarashda mana bu faqat fil qoldi. O'yinga olib chiqilmagan, ya'ni juda ham yaxshiroq katakka, o'shaning uchun Karlsson filni o'yinga olib chiqishdi va yaxshiroq aktivniroq katakka qo'yish uchun. Lekin ushbu vaziyatda B5 yurishi eng kuchli yurishida davom ettirish. CB yurishdan keyin esa darhol oldinga qarab C6 yurishini qilish kerak edi. C6 yurishi ma'no nimada? Chunki BC yurishidan keyin esa rux uradi C6 yurishi borida. Ya'ni svyazkadan foydalangan holda piyoda bilan olish mumkin emas, chunki svyazkada. Shoh B7 yurishidan keyin esa rux F6. Misol uchun otga hujum otdan olib qochsa, agar mana bu E piyodasi yiqilishi mumkin edi. Pozitsiya yaxshi bo'lar edi. Lekin Karlsson filni C2 yurishni qaror qildi va ustunlikni qo'ldan chiqarib yubordi. Pasa desa E da yurishi bo'lmoqda. Ot bo'ldi, D turishi. Bu ham qo'pol xatolik. Rux E8, rux D1 ga. Umuman pozitsiyani hozir to'la to'kis hamma ikkirish chiqirgacha ko'rmaymiz do'stlar. Mana vaziyatda Karlsson oxirgi xatolardan bittasini qildi. Ya'ni mana bu Ferz bilan H7 dagi piyodani urmoqda. Biroz qiyin bo'lgan, lekin harakat qilsa Karlsson darajasidagi shaxmatchi topish mumkin bo'lgan narsa yurish bor edi. Ya'ni Ferzni qurbon qilish kerak edi. H5, H5 ga tegib yurib, ot H3 yurishidan keyin esa tabiiyki H yurishi va rux H8 Ferzni svyazkaga qo'ygan holda u holda orqaga qaytish kerak edi. Chunki Ferzni olgandan keyin mana bu piyodalarni strukturasini to'g'irlash maqsadida. Hozir pozitsiyada kelish mumkin ot, rux, piyoda hamda Ferzga qarshi bir qarashda material ustunligi oq qoralarda, lekin pozitsiya strukturasi bo'yicha oqlarda yomon emas holat, ya'ni teng holat. Keyinchalik otni D6 kadagi kelishi ham bor va ot bu yerda juda ham o'z kuchini ko'rsatishi mumkin bo'ladi. Oqlarda umuman yomon pozitsiya bo'lmagan bo'ladi. Lekin partiyada Karlsson H7 dagi piyodan olmoqda va shunchaki mana bu xavfni ko'rmagan holda, balkim ko'rgandir, lekin yetarlicha baho bermagan bo'lishi mumkin. Rux H8 va Ferz mana bu B8 dagi vroje bi ichkarida turibdi, hech qanaqangi ishni bajarmasdan, lekin bir qarashda o'zini ko'z bilan xuddi snayperga o'xshab qarab turibdi mana bu H2 dagi piyodaga. Va sekin asrak bilan Ferzni olib qochgandan keyin ya'ni Pumishi darhol mana bu diagonalni tozalashni boshlamoqda. Otni C4ga olib qochdi va Karlsson urmoqda mana bu C6dagi piyodani. Gap nimada? Agar BC yurishi bo'ladigan bo'lsa, u holda shunchaki D7 da katagidan mod yuzaga keladi. Albatta, Yaponmish buni ko'rmoqda va bu narsaga qaramayapti, ahamiyat qilmagan holda otini G2ga yurmoqda, shoh bergan holatda. Hozir endi diagonal toza, hech qanday otlar yo'q va javobini olishdan otmoq olmoqda mana bu G2dagi otni. Karlsson va darhol zarba yurmoqda H2 katagida. Yaponmish shoh F1ga, shoh Ferz H1 shoh, shoh F2. Rux uradi E2 ketagida, yana bir qurbonlik va shoh bilan E2 dagi ruxni olgandan keyin J2 dagi piyoda yiqilmoqda. Shohda 3, shoh bermoqda mana bu ketagida. Shunchaki oqlarning pozitsiyasi to'kilib ketmoqda, sochilmoqda xuddi kartali uyga o'xshab. Vilka shohni olib qochgandan keyin esa BC yurishi. Ruxga hujum Ferz bilan, lekin Yaponmish ruxini H4ga olib qochmoqda shoh bergan holda. Va mana bu oxirgi yurish partiyadagi filiator va Karlsson mag'lubiyatini tan olmoqda, chunki rux keyingi yurish bilan yiqiladi va bitta ortiqcha rux bilan Yaponmish partiyani g'alabagacha olib borishi aniq albatta.
Va siz bilan oxirgi partiyani ko'rishib o'tamiz. Carlson hisob bo'yicha orqada endi va u qora figura bilan zakaz qilingan tarzda g'alaba qozonish kerak, shubha natijani saqlab qolish uchun, kurashni davom ettirish uchun. Nipomishi o'yinni otna javuch kirish bilan boshlab berdi va mana vaziyatda e'tibor berish kerak bo'lgan narsa, default yurishidan keyin o'qlar oldingi partiyaga o'xshab epish yurishni qilisha olmaydi. Mat qo'yish maqsad, chunki j 6 yurishi bo'ladi va otni j7 yurgandan keyin esa shoh f7 va mana ot qo'liga tushishi mumkin bo'ladi. Shuning uchun ushbu yurish bu yerda o'tmaydi. Ya'ni katta bo'lmagan, kichkinaroq bir tuzoq desak ham to'g'ri bo'lsa kerak. C4 yurishdan qolish uchun ne pomishi c5, ot b3 ga, b5, bc, cb va c4 yurishi ot d4 ga, e5 va endi e'tibor bering, Angus Carlsonni piyodalar bilan nechta yurish qilganiga ketma-ketlik. e5, otni f3 ga J6, H3, D5 ve fil H2 yurishidan keyin esa ferz uradi B5'de ve piyodalarning strukturasiga e'tibor beramiz. Bir nechta yurishni piyodalar bilan qilgan bo'lsa ham, figuralar bilan hali faqat endigina faqat ferz o'yinga chiqdi. Lekin pozitsiya qorlarda yomon emas. Ya'ni aynan mana shu narsa Carlsonni juda ham yaxshi rivojlangan o'yinni, pozitsiyani juda ham yaxshi his qilish. Carlson umuman shaxmatning qoidalariga teskari bo'lgan yurishlarni qilishi mumkin, lekin uning pozitsiyasi normal bo'lishi mumkin. Aynan shunisi bilan ko'pchilik shaxmat muxlislarini o'ziga jalb qiladi. Qisqa rekrovka bo'ldi partiyada. Ot b6 yurishi, e3, fil e6 yurishi va Carlson hozir ani pomishi b3 yurishni qilish maqsadi, ya'ni mana bu o'z figuralariga ozgincha bo'lsa ham joy ajratish, polalarni ajratib topish, chunki hozir oqlarning figurasi shunchaki siqilgan holatda turibdi. Piyodalar hamma katakni egallab olishgan. To'g'ri taktika, strategiya qisqa rekrovkadan keyin esa BC yurishi bo'ldi va javoban ferzlar dorskani tark etdi. DC yurishi bo'ldi partiyada. Ot e4, h5. Mana vaziyatda otni Carlson o'zi shunchaki f7ga olib chiqishi kerak edi. Ya'ni figuralarni o'yinga olib chiqishi kerak. Hozir vrojbe hujumga o'tmoqda oqlar, lekin hali figuralar o'yinda emas. Qanaqa qilib hujum qilish mumkin, bilmadim. Fil c2 yurishi bo'ldi, ot e7, rux b5 yurishi, ot f7, ruxni ustma-ust qilmoqda nipomishi, rux f8, rux a5, rux d7, ot c3, shoh g7 va fil ot b5. Mana vaziyatda Carlson siyosatga qilgani yaxshi edi. Ruxni mana bunday tarzda ot bilan misol uchun keyingi bo'lishi mumkin bo'lgan variant, piyodani oladigan bo'lsa oqlar bu holda otni olish mumkin, javobini olishdan keyin mana bunday pozitsiya yuzaga kelishi mumkin. Oqlarda biroz yomonroq pozitsiya, qorlarda esa yoqimli pozitsiya bo'lar edi. Ustunlik qorlarda bo'lar edi. Lekin Carlson otni d5 ko'rishni ma'qul topdi va o'z navbatida auch yurishi bo'ldi partiyada. O'z navbatida oqlarda ham yaxshi yurish bor edi nipomishida. Xususan partiyadan keyin nipomishni o'zi bu narsani intervyuda gapirib o'tdi. Otni d4 yurishi mumkin edi. Va e'tibor bering, mana bu e6dagi filni hozir yurish hech qanday qolib qochadigan va himoya qiladigan figurasi yo'q. Javoban, misol uchun otni oladigan bo'lsa, holda ot uradi d4 kadagida, ya'ni filga hujum, himoya qilish maqsadida otni faqat g5 yurish mumkin. U holda birinchi bo'lib filni a4 yurish kerak bo'ladi. Figurani qaytarib olish shoshilish kerak emas. Va mana bu shtoba a7dagi piyoda hujum ostida turish uchun ruxni olib qochish kerak. Va endi mana H4 yurishi mumkin edi. Hozir yo otni berishga to'g'ri keladi, yoki bo'lmasa otni olib qochgandan keyin E6'dagi fil yiqilishi mumkin bo'ladi. Ya'ni hattoki filni oladigan bo'lsa, mana bu ruxga hamda shohga, vilga ham berishi mumkin edi. Lekin partiyada nipomishi bu narsani qilmadi. Balkim yuqoridagi yurish A3 yurishi bo'lmoqda. Filni C5 ko'rdi Carlson, ruh A6, filni B6 ga ko'chirmoqda mana bunday tarzda. Piyodani himoya qilish maqsadida E4 yurishi, ot C7 va olmoqda mana piyodani Carlson. Bir qarashda figuralar doskani tark etdi, ruhlar va ot xuddi hozir qo'liga tushadiganga o'xshab ko'rinadi. Chunki fil C5 yurishidan keyin, lekin yo'q, otni orqaga qaytarsa bo'ladi. Va hozir mana bu B7 yurgan holda siyosatga qilishdan maqsad yo'q, chunki ruh C2dagi fil bilan himoya qilingan. Ot hozir bemalol boshqa qaydaga qolib qochishi mumkin. Shuning uchun Carlson o'zi ruhini D8ga qo'ymoqda. Ot D5, ot D6, D3 va piyodalar ham doskani tark etdi bitta parasi. Ot B8, A4, ot D7. Carlson harakat qildi, o'yinni iloji boricha
chuqurroq, ya'ni chigalroq qilishga, chunki unga g'alaba kerak. Pozitsiya esa borgan sari soddalashib bormoqda. Lekin bu taktika yordam bermadi Karlsonga, Podgorodchukka va sekin asalgan partiya. Nepomishin esa faqat durang natijasi ham qondiradi unda ochkolar bo'yicha oldinda. DC bo'ldi, EDA bo'ldi va mana vaziyatda Nepomishin o'z otini C5 ga yurish mumkin, keyinchalik otni E6 ga yurish, yurib shoh berish yo'lga qo'yish maqsadida. Lekin Nepomishin otni A5 ga yurishni ma'qul topdi. Bunda ham ideya bor, otni C6 ga yurib, faqat shoh bilan ruhga emas, balki fil bilan ruhga yo'lga qo'yish maqsadida. Karlsson esa piyodani olishga qaror qildi shu vaziyatda va bu xatolik hisoblanadi. Chunki va bu vaziyatda shunchaki ruhni yurish kerak edi. Mana bu D7 kattaga shunchaki vilkadan himoyalanish maqsadida. Bu esa qo'pol xatolik hisoblanadi. Otni B7 yurgandan keyin Karlsson chuqur nafas olgan holda o'z mag'lubiyatini tan oldi. Bu esa yarim finaldan shunchaki chiqib ketmoqda ushbu turnirdan Karlsson va birinchi finalist shaxmatchi aniqlandi. Ushbu juftlikda ya'ni Nepomishin finalga yo'llanmani qo'lga kiritmoqda. Xo'sh, partiya to'g'risida nima deyish mumkin? Karlsson albatta oddiy elementar taktikalarni izvo qilishni boshladi Karlsson. Balkim xuddi bilmadim, balkim xayoli boshqa narsadadir. Umuman o'zi Karlssonning o'yiniga biroz o'xshamadi. Xuddi hozir bunga bu narsalar muhim emasdek, xuddi xayoli boshqa narsa bilan chalg'ib yurgandek. Har holda insonmiz hammamiz, bo'lishi mumkin o'zining bir parkim shaxsiy hayotda muammolar bo'lsa, shu narsaga chalg'ayotgan bo'lishi ham mumkin. Karlssonning orzulardan bittasi edi Fischer shaxmati bo'yicha jahon chempioniga aylanish, lekin bu safar unga nasib qilmadi. O'tgan safar ham finalgacha yetib kelgan edi Wesley So bilan, amerikalik shaxmatchi bilan. Unda ham Wesley So g'alaba qozonib, jahon chempioniga aylangan Fischer shaxmati bo'yicha. Va bu safar endi yarim finalni o'zidayoq chiqib ketmoqda Karlsson, lekin yaxshi ko'p o'yinlari albatta bizni quvontiradigan darajada bo'lganligi e'tiborga molik bo'ladi. Shu bilan bugungi video obzorim shu partiya bo'yicha yakuniga yetdi do'stlar. Men sizlar bilan xayrlashaman. Kelasi partiyada ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.